Salom do'stlar, sog'lom organizm uchun sog'lom immunitet kerak bo'ladi. Agar immunitet past bo'lsa, organizmni kasallikka kurashishi qiyin bo'ladi. Xo'sh, unda immunitetni qanday ko'tarish kerak? Bugun biz immunitetni samarali oshirish yo'llarini sizlarga ko'rsatamiz. Namatak damlamasi. Namatak vitamin C bo'yicha chempion. Shuningdek, yodda tutish kerak. Bu mahsulot kaliyni organizmdan chiqaradi. Shuning uchun namatak bilan birga quritilgan o'rik, uzum yoki banan iste'mol qilish kerak. Asal bu barcha vitaminlar to'plami. Asalni namatak damlamasiga yoki choyga qo'shib ichsangiz bo'ladi. Asal mikro va makro elementlarga juda ham boy. Sarimsoqni ko'pchilik chesnok deyishadi. Chesnok juda kuchli bakteriyaga kurashuvchi xususiyatga ega. U o'z ichiga adenozin, RNK ishlab chiqaradigan nukleik kislotasi hamda C va E vitaminlarini ta'minlaydigan selen, germaniy va kremniylardan iborat. Sabzi organizmga tushganda vitamin A ga aylanadi. Sabzi qonni tozalaydi, organizmdagi toksinlarni chiqaradi, modda almashinuvini yaxshilaydi. Barcha organlarni faolligini oshiradi. Sabzini charchashga qarshi eng kerakli sabzavot desak bo'ladi. Qizil baliq immunitet va yurak qon tomirlarini mustahkamlaydi. Hamda miya va asab hujayralarini ishlashini yaxshilaydi. Baliqdagi fosfor miyani ishlash jarayonini ham yaxshilaydi. Bundagi yod esa temir moddasini to'g'ri ishlashini ta'minlaydi. Yong'oqlar. Barcha yong'oqlar yog' kislotasidan iborat. Yong'oqlar E vitamini, antioksidantlarga boy, hamda oqsilni bir necha turidan iborat. Zaytun moyi organizmdagi suvak o'sish jarayonini tezlashtiradi. Ichak devorlarini ham mustahkamlaydi. Barcha shu tashqi narsalardan tashqari, miyamizdagi birgina so'z ham immunitetni oshiradi. Ha, to'g'ri eshitdingiz, birgina so'z. Agarda siz men o'zimni yomon his qilyapman yoki men o'zimni yaxshi his qilyapman deb ko'p marotaba ichingizda qaytarsangiz, bir necha daqiqa o'tib, siz xuddi shunday holatga tushib qolasiz. Yaxshi kayfiyat ham immunitetni oshiradi. Shuning uchun uydan ko'chaga chiqayotganingizda oynaga qarab kulib chiqishni unutmang.